Do'stlar, YouTube'da ilk 1000 ta obunachi yig'ish bu juda ham oson hisoblanadi va ushbu videoda men sizlarga buni qanday qilib bajarishni ko'rsataman. Tayyor bo'lsangiz, qani boshladik. Avvalambor e'tiborni to'g'ri joyga qaratishingiz juda ham muhim. G'alati eshitilsa ham, 1000 ta obunachiga erishish uchun siz obunachi yig'ish haqida o'ylamasligingiz kerak. Buni o'rniga siz aynan просмотр larni ko'paytirishga e'tibor berishingiz kerak. Statistika bo'yicha sizning uzun videolaringizni ko'rayotganlarning atiga 1% obuna bo'ladi. Demak, uzun video orqali 1000 ta obunachi yig'ish uchun sizga kamida 100 mingta просмотр kerak. Shorts bo'yicha esa odatda 0,2% odam obuna bo'ladi. Ya'ni 500 mingta просмотр orqali biz 1000 ta obunachi yig'ishimiz mumkin ekan. Shuning uchun bizga ikkita narsa kerak. Birinchisi просмотр larni ko'paytirish, ikkinchisi o'sha obuna bo'lish foizini yaxshilash. Ko'pchilik yangi kanallar haftalab yoki oylab davomida yurmasligi mumkin. Har bir videosi 200 tadan ham kam просмотр oladi. Haftasiga esa atiga 5-10 ta obunachi qo'shiladi. Buni esa biz o'lik zona deb atashimiz mumkin. Lekin agar muammo nimada ekanini bilsangiz, bundan chiqish yo'li juda ham oson bo'ladi. Agarda sizda shu holat kuzatilayotgan bo'lsa, muammo ikkita narsadan bo'lishi mumkin. Birinchisi bu kontentingiz g'oyasidan, ikkinchisi kanalingiz настройка sidan. Shuning uchun kanalingiz to'g'ri настройка qilinganiga ishonch hosil qiling va virus mavzularni qidirishni boshlang. Demak, birinchi usul hot-dog metodi. YouTube bu g'oyalar biznesi va g'oya har doim montaj yoki dizayndan ustun turadi. Hot-dog metodi degan usul bor. U shuni anglatadiki, siz mashhur blogerlar bilan to'g'ridan-to'g'ri raqobat qilishingiz shart emas. Uning o'rniga juda ko'p ko'rilgan, lekin yomon bajarilgan, masalan, montaji oddiy, sarlavha va prevyusi chiroyli emas videolarni topasiz. O'sha g'oyani yaxshi nom, zo'r prevyu va sifatli qilib qaytadan tayyorlaysiz. Mana shu joyda sizda katta imkoniyat mavjud bo'ladi. Muvaffaqiyatli g'oya va sifatli kontent bu virusli video degani. Do'stlar, siz ham YouTube'da o'z kanalingiz bo'lishini xohlaysizmi? Lekin nimadan boshlashni bilmaysizmi? Hozir ko'pchilik shunday xatoga yo'l qo'yadi. YouTube kanalni o'zi ochadi, noto'g'ri nom tanlaydi, dizayn va so'zlamalarni xato qiladi va natijada bunday kanal hech qachon rivojlanmaydi. Shuning uchun biz sizga tayyor YouTube kanal ochib beramiz, kanalingiz uchun unikal nom topamiz, sifatli banner, аватарка tayyorlaymiz va kanalingizni rekomendatsiyaga chiqadigan qilib sozlab beramiz. Hattoki hozirda ko'pchilik duch kelayotgan raqam bilan tasdiqlash muammosini ham hal qilib beramiz. Agar siz ham YouTube'da o'z kanalingizni boshlamoqchi bo'lsangiz, ekrandagi admin profiliga YouTube kanal so'zini yozib qoldiring. Biz esa sizga batafsil ma'lumotni yuboramiz. Ikkinchi usul shortslardan foydalanish. Shorts bu sizga juda katta просмотр va obunachi olib keladigan qurol. Masalan, o'zimning Vegeta kanalimdagi ushbu video 5 million просмотр olgan va 30 mingtaga yaqin obunachi olib kelgan. Siz shortslarni tayyorlash uchun ko'p vaqt ajratishingiz shart emas. Shunchaki uzun videolaringizdagi qiziq va foydali joylarni kesib olib, shorts formatda joylashingiz mumkin. Uchinchi usul ijtimoiy isbot. Odamlar bir narsaning qiymatini uning mashhurligiga qarab baholashadi. Agarda kanalingizda 20 ta obunachi bo'lsa, ko'pchilik sizni ko'rishga arzimaydi deb o'ylaydi. Lekin kichik kanallarning afzalligi ham bor. Ya'ni odamlar sizdan ko'p narsani kutmaydi. Agarda kontentingiz kutilganidan kuchliroq chiqsa, ular sizga tezda qoyil qolishadi va obuna bo'lish ehtimoli oshadi. O'zingizni katta ko'rsatishga urinish shart emas. "Men kichik youtuberman, lekin rivojlanishga harakat qilyapman" deb ochiq aytsangiz, odamlar siz bilan rivojlanishni istaydi va kanalingizni qo'llab-quvvatlashadi. To'rtinchi usul call to action. Call to action bu harakatga undash. Ya'ni bunga misol qilib, odamlarga videongiz boshida obuna bo'lishga undash kiradi. Meni shaxsan o'zim yaqinda Vegeta kanalimning videolarida "Menga obuna bo'lsangiz, mushuklarga 1 grammdan ovqat ajrataman" degan videoni qo'yishni boshladim. Natijada obuna bo'lishlar soni 2 baravarga oshdi. Siz agar xarajat qilishni istamasangiz, shunchaki obuna bo'lishlarni iltimos qilishingiz ham mumkin va bu ham juda yaxshi natija beradi. Beshinchi, oxirgi usul: jonli efirlar o'tkazish. YouTube Shorts bo'limida jonli efirlar qilish orqali ham tezda ko'p odamlarni yig'ib, ularni obunachiga aylantirishingiz mumkin. Buning uchun efirni sozlash vaqtida faqat obunachilar chatga yozishlari mumkin funksiyasini yoqasiz va odamlar chatga yozish imkoniyatini olish uchun ham sizga majburan obuna bo'lishadi. Shu yo'l orqali ham siz efir davomida ham tomoshabin, ham yangi obunachilar sonini keskin oshirsangiz bo'ladi. Bu juda ham samarali usul. Albatta foydalaning. Xullas, do'stlar, ushbu 5 ta usulni barchasini sinab ko'ring, chunki sizga bitta usul yordam bermasa, boshqa usul yordam berishi mumkin. Va do'stlar, ushbu usullar orqali siz bemalol bir haftada 1000 ta obunachi yig'ishingiz mumkin. Agarda video sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va kommentariyada o'z savollaringizni yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr!